Assalomu alaykum. Siz suratlarda ko'rib turgan ushbu bino Zangiota tumanida qurilayotgan Eshonguzar City turar joy majmuasidir. Bugun binoni mana shu holatga keltirish uchun 350 yaqin ishchilar tinimsiz harakat qilmoqda. Shaharning mana bu 5 qavatdan iborat bo'lgan binosi gipermarket hisoblanadi. Narki tomonda qurilish ishlari olib borilayotgan binolar esa xonadonlardan 7 qavatdan iborat bo'lgan avtoturargoh. Bundan tashqari shaharda bolalar bog'chasi, yashil maydon, avtoturargoh, binolar, gipermarket hamda bolalar o'yingohi maydonchasi quriladi. Bu mehnatlar samarasi bo'lgan shahar 2021 yil dekabr oyiga qurib bitkazilishi rejalashtirilmoqda. Xonadonlarning narxlari qavatlarga qarab hisoblab chiqiladi. Bundan tashqari bu yerda qurilgan avtoturargoh ham o'z narxiga ega bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Bugun xalqimizning farovon hayot kechirishida olib borilayotgan ishlar bardavom bo'lsin. Sizlar bilan yo'l shunday.